Assalamu alaikum aziz tomoshabinlar. Bugün sizler bilan suhbatlashadigan dori preparatimiz Dermavayt dorisi haqida bo'ladi, ya'ni maz haqida. Bu Dermavayt mazimiz teri kasalliklarda ishlatiladi. Ya'ni 1 yoshdan oshgan bolalarda, yoshlarda, keksalarda ishlatiladi. Buning rangi tiniq oq rangda. Farmakoterapevtik guruhi glukokortikoid steroid hisoblanadi. Surtmani qanday kasalliklarda qo'llasa bo'ladi? Psoriaz kasalligida, ekzema kasalligida, ya'ni turli shakllarda, qizil yassi temiratchilarda, diskoid qizil yugurukda qo'llaniladi bu maz asosan. Buni qo'llashga qarshi ko'rsatmalar mavjud. Terini davolanmagan infeksiyalarda, husnbuzarlarda, perianal va genital qichishlarda, og'iz atrofida, ya'ni dermatitlarda qo'llash mumkin emas. Maksimal qo'llash vaqti 3-4 haftadan oshmasligi kerak azizlar.